iş faoliyatingizda necha nafar kishining hikoyasini, g'am-tashvishu yoki muammosini tingla olasiz? Yoki shunchaki tik oyoqda kun va tun davomida qancha vaqt tura olasiz? Muammolarga yoki tushunarsiz holatlarga yechim bera olishingizga ishonasizmi? Sizga umuman yaqinligi bo'lmagan insondanchi qancha vaqt mobaynida xabar olib yura olasiz? Bularning barchasi ichki ishlar organi xodimlarining vatan va albatta har bir xonadon tinchligi hamda xavfsizligi yo'lidagi odatiy, sadoqatli xizmat vazifasi, xolos. Bayramingiz muborak bo'lsin.